Ellikqal'a tumanidagi do'stlik ovul fuqarolar yig'inida tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha o'z faoliyatini boshlagan hokim yordamchisi Og'abek Rahimboyev ish faoliyatini bandsiz aholini ish bilan ta'minlash, ularga doimiy daromad manbai yaratishga ko'maklashish, o'z bizneslarini boshlashda yaqindan yordam berish bo'yicha aniq rejalar tuzib olish bilan boshladi. Ayni paytda esa lavhamiz qahramoni tomonidan bu ishlar ushbu rejaga asosan tizimli ravishda olib borilmoqda. Mahallada istiqomat qiluvchi aholining oilaviy tadbirkorligini rivojlantirish va o'z-o'zini band qilish orqali daromad manbayiga ega bo'lishga ko'maklashishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Ovulda istiqomat qiluvchi Oybek Hakimovga ham hokim yordamchisi yordami bilan baliqchilik tarmog'ini rivojlantirish uchun 200 million kredit ajratildi. Ajratilgan kredit evaziga Oybek Hakimov bugun sun'iy hovuz tashkil qilib, baliqchilik tarmog'ini yo'lga qo'ymoqda. Do'stlik ovulida chorvachilik bilan shug'ullanadiganlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Shuhrat Ibadullayev ham chorvachilik tarmog'i orqali qoramolchilikni yanada rivojlantirib, nasllik qoramollarni ko'paytirish niyat qilgan holda hokim yordamchisiga murojaat qilgan edi va uning murojaati ijobiy hal qilinib, ularga bankdan 25 million kredit oldi va bugun chorvachilik tarmog'ini yanada rivojlantirmoqda. Ovulda meva sabzavot yetishtirishning yo'lga qo'yganlar ham ko'p va ushbu yetishtirilayotgan meva va sabzavotlarni maxsus muzlatkichda saqlagan holda Elik ko'chat fermer xo'jaligi rahbari Erkin O'rinboyev bugungi kunda 200 tonna meva sabzavotlarni saqlashga mo'ljallangan omborxona qurmoqda. Buning uchun hokim yordamchisi tavsiyasi bilan bankdan 200 million kredit ham ajratildi. Hokim yordamchisi tavsiyanomasi asosida 200 millionlik kredit olib, 200 tonnalik muzlatkich ombor qurdik. Hozirgi kunda qurilish ishlari yakunlanmoqda. Hozir bizda doimiy ishchi 6 ishchimiz bor, mavsumiy 10 ta. Jami 16 ta ishchi kuchimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Bundan tashqari faoliyatimizni yana kengaytirib, ishlar sonini ko'paytirib, xalqimizga arzon va sifatli meva sabzavotlarni yetkazib berish rejalarimiz bor, niyatimiz shunday. Shuningdek, hokim yordamchisi tomonidan aholi tarmoqlaridagi issiqxonalarni yanada kengaytirish maqsadida oilaviy tadbirkorlik doirasida ayrim oilalarga kredit ajratilishida ham ko'maklashmoqda. Ma'lumki, Do'stlik qishlog'ining azaldan suvi chuchuk, yeri unumdor, xalqi esa mehnatkash. Elyor Alimov xonadonida tashkil qilingan issiqxonada bugungi kunda oilasi bilan birga turli xil sabzavotlarni yetishtirmoqda. Kelgusida tomorqalarni yanada kengaytirish orqali daromadini ko'paytirishni maqsad qilgan tomorqa egalari hokim yordamchisining ekinlarning serhosil va unumdor navlarini ekish, ularni oziqlantirish va parvarishlash va berilayotgan imtiyozli kreditlar bo'yicha bildirilayotgan takliflar ham ayni muddao bo'lmoqda. Elyor Alimov xonadonining bir qarichini ham bo'sh ko'rmaysiz. Ishxonadan tashqari ham turli xil meva va sabzavotlar va polis ekinlari yetishtirmoqdalar. Shuningdek, asalarichilikni ham yo'lga qo'ygan xonadon egalari bugun qizg'in mehnat qilmoqda va qilingan mehnatlari kelgusida o'z samarasini berib, yaxshigina daromad olishlariga xizmat qiladi. Ma'lumot o'rnida yana shuni aytib o'tish joizki, hokim yordamchilarining o'z budjeti bo'lib, ularga ehtiyojmand oilalarga subsidiyalar ajratish, jamoat ishlariga jalb qilish, yoshlarni kasbga o'qitishni tashkil etish huquqlari berilgan va bu huquqlardan to'liqqonli foydalangan holda ushbu do'stlik ovul fuqarolar yig'inida hokim yordamchisi Og'abek Rahimboyev tomonidan aholi va yoshlar bandligini ta'minlash bo'yicha ana shunday bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda Do'stlik ovul fuqarolar yig'inida 1019 ta xonadon mavjud bo'lib, hozirgi kunga kelib 1019 ta xonadonni hammasi xatlovdan o'tkazildi. Xatlov natijasida mahallamizda 5972 nafar fuqaro istiqomat qilayotganligi aniqlandi. Xatlov davomida fuqarolarimiz tomonidan bildirilgan taklif, istaklarga asosan 35 nafar fuqaromizga kredit mablag'lari ajratib berildi. Jumladan 13 nafar fuqaromizga bog'dorchilik yo'nalishi bo'yicha 306 million so'm kredit ajratildi. Tikuvchilik yo'nalishida 4 nafar tikuvchilik faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan ayol-qizlarimizga 80 million so'm tikuvchilik uchun kredit mablag'lari ajratildi. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan joriy etilgan yangi tizim joylarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftari bilan ishlashda yana bir yangi davr boshlab berdi. Bu esa pravartida hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga xizmat qilmoqda.